Sabzilarning narxi 5 somon ekan kilosi. Kartoshka qancha, to? Kartoshka 3 ton bo'ladi. Kartoshka 3 somon, ko'proq arzonroq bo'lar ekan. Aga pomidorlar qancha ekan? Aga 4 ming. Ko'l pomidori bironta qurti yo'q pomidorda. Bolgarlarchi. Bolgar 4 ming. Kartoshkachi. Kartoshka 4 kilosi 10 ming. 4 kilosi 10 ming. 2,5 somondan, ha? Ha. Uzumlar qanchadan bo'lyapti ekan? 5 ming. Bo'lgarlar. Bunisi qancha ekan? 5 ming. 5 mingdanmi? Qanchadan bo'lib to'y? Olmalar qancha ekan? 3 som. Pomidorchi? 3 som. Aka, savol qancha bo'lyapti? 1. Piyozlar qanchadan bo'lyapti? Bizdami? 1,5 somdan. Yo'q, qo'yapti-lar. Ha, bular. Tarvuzlar mana 10 somondan 15 somongacha ekan. Mana maydalari 3ta 10, 4ta 10 ekan. Mana qavunlar, mana endi kattalari 20 somon ekan. Mana maydalari 3tasi 10 somon ekan. Mana noklar kelosi 5 somondan ekan, g'onchini noklari. Pomidorlar qancha ekan aka? Pomidor 4 so'm. Mana o'rdakchalar ikkovi 140 somon ekan, 70 somondan. Novos mana 7,5 ming savdo bo'lgan ekan shu novos. 7,5 ming savdo bo'lgan. Uni mana o'zi 8 ming savdo bo'lyapti, berishgani yo'q. Navos mana 9 mingga berishmayaptilar. Mana yana bitta navos 7300 somon savdo bo'lyapti ekan. Mana yana bitta navos 100 kam 8000 somonga yo'q deyishyapti. Mana yana bitta navos 9000 somonga erishmayapti. Mana yana bitta navos 8,5 ming savdo bo'lgan ekan. Mana shu navos 8000 somonga sotildi. Oq. Mana u o'rtadagi sariq navoscha 6300 somonga sotildi. 6 oylik buzoq ekan hali. Mana bu o'rtadagi navoscha 4700 somonga sotilibdi. Mana yana bitta navoscha 5,5 ming somon savdo bo'lyapti. Mana navoz 9300 somon savdo bo'lyapti. Ikkita navoz 19000 somon savdo bo'lyapti. Bor baraka tamom. Xursandmisiz?
Bu Novos sotildi mana 9.5 ming so'mga sotilibdi. Mana bu qizil ham 9.5 ming so'm savdo bo'lyapti ekan. Bu yerda. Mana ikkita Novos 24.5 ming so'm savdo bo'lyapti. Bittasi mana bu, bittasi bu. Yana 2 tane avoz. 15.600 somon savdo bo'lyapti. Bittasi. Ana yana bitta Novos 9600 somon savdo bo'lyapti. Bu Novos sotilibdi 13000 somonga savdo bo'libdi. Ana yana bitta Novos 7300 somonga savdo bo'lyapti ekan. Bitta yana bola sigir 16.5 ming somon savdo bo'lyapti ekan. Ikkinchi balasi ekan, balasi 16. Yana bir marta qo'lni kegishay. Yana bir bola sigir. 3-chi balasi ekan, balasi Novoscha. 6 litr suti bor ekan. 10.000 somon savdo bo'lgan ekan. Telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Necha ekan nomeringiz? Nomeringiz necha? 706. Necha? 92 bilan 92 bilan 769. 68 57. Kim olmoqchi bo'lsa telefon qilaverasizlar. Mana yana ena bola sigir, ikkinchi balasi ekan, 11000 somon savdo qilgan, 5 litr suti bor ekan. 2 oylik qochgan yana. Balasi Novoscha. Mana shu qunojon 6000 somonga sotildi. Yana bola sigir 9000 somon savdo bo'libdi. 4-chi balasi ekan, balasi qunojon. 7 litr suti bor ekan. Ana yana bitta bo'g'oz qunojon, 1-chi balasi bo'g'oz ekan, 200 kam 7000 somon savdo qilibdi. Ana 16-chi 4300 somon savdo bo'libdi. Hmm. 4300 ga berishmayapti. Mana ikkita bo'g'oz 16-chilar 6 oylik ekan 19000 somonga berishmayapti. Ikkinchisi. Mana bitta qisircha 4600 somon savdo bo'lyapti. Mana yana bitta yana bola sigir, 1-chi balasi 9000 somonga sotilibdi. Balachasi 16-chi ekan. Qisir 6200 somon savdo bo'lyapti.
Ana yana teyna bala sigir 8700 so'm savdo bo'layapti. 4 litr suti bor ekan, balasi 10-chi, ikkinchi balasi. Mana bitta qisir 5000 so'mga sotilibdi. Mana yana bitta qunojin 4,5 ming so'm savdo bo'lyapti. Qancha 4,5 ming so'mga sotildi. Ana 2 ta Novos 25200 so'mga sotildi. Birinchisi. Bu ikkinchisi. Mana yana bitta bola sigir, ikkinchi balasiga balasi Novoschi 2 litr suti bor ekan. 7000 so'm savdo bo'lyapti ekan. Tavuqchalar 60 somondan ekan. Ayoqda pati bor. Tuxum tug'ar ekan. Quyon 75 somon ekan ena bala. Ana dakan xoroz 70 somonga opti. Bunisi 50 somonga. Mana bo'kazi, beraman odashkor. Dusmas, men qilgan. Mana bitta ikkita tavuqchalar tuxum tug'ar ekan 35 somondan. Yaxshi, men sizlar bilan